Chegaralarimiz daxlsizligini, tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash, turli huquqbuzarliklarga qarshi kurashish, jamoat tartibini saqlashda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi tomonidan qator chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Bu borada mazkur tashkilot boshqa huquq-tartibot organlari bilan keng qamrovli hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Tafsilotlar endigi lavhamizda. Bugun qaysi sohani olib qaramang, rivojlanish, taraqqiyot hamda oldin kuzatilmagan yuqori natijalarga erishilayotganiga guvoh bo'lmoqdamiz. Bu jihat yurtdoshlarimiz ongu shuurida eng buyuk ne'mat. Tinchlikni qadrlashdek ezgu tuyg'uning qadriga yetishga undaydi. Haqiqatan ham osoyishtalik ijobiy ma'nodagi hamma o'zgarish va muvaffaqiyatlar uchun mehvardir. Bu borada mustaqillik yillarida amalga oshirilgan islohotlar bugun yangi bosqichga ko'tarilishi bilan bir qatorda jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash masalasida hal etilishini kechiktirib bo'lmaydigan vazifalar borligini ko'rsatib berdi. Bu borada muhtaram yurtboshimizning tashabbuslari bilan qurolli kuchlarimizning tashkiliy tuzilmasi bo'yicha amalga oshirilgan ishlar natijasi o'laroq O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi tashkil etildi. Ma'lumki, bu maxsus harbiy bo'linma faoliyati jamiyat va davlat xavfsizligini ta'minlash, inson huquq va erkinliklarini ro'yobga chiqarish, aholini turli terrorchilik xatarlaridan, jinoiy va boshqa noqonuniy xatti-harakatlardan himoya qilishga qaratilgan. Olib borilgan chora-tadbirlar natijasida o'tgan qisqa vaqt ichida Milliy gvardiyamiz mamlakat xavfsizligini ta'minlash tizimidagi muhim bo'g'inga aylandi. Hozirgi kunda viloyatimiz markazi Jizzax shahri va tumanlarda o'tadigan ommaviy tadbirlarda Milliy gvardiyaning viloyatimizdagi harbiy qismi post patrul xizmati bilan bir safda aholi xavfsizligini ta'minlashda faol ishtirok etib kelmoqda. Bundan tashqari aholi to'planadigan jamoat joylari hamda gavjum hududlarda Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari tunu kun mobil, otliq hamda piyoda guruhlarda xizmat olib borishmoqda. Eng muhimi, bu borada har bir Milliy gvardiya harbiy xizmatchisining xizmat o'tash hududi hamda vazifasi aniq belgilab beriladi. Endilikda Milliy gvardiya faoliyatini jamoat tartibini saqlash va fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlashga mutasaddi bo'lgan huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tizimlari bilan muvofiqlashtirish va joylarda taalluqli muammolarning oldini olishga qaratilgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasida tashkil etilgan yig'ilishda dastlab mana shu yo'nalishdagi ishlar borasida so'z yuritilib, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi va Ichki ishlar vazirligining 2018 yil 8-mayda qabul qilingan qo'shma qarori ijrosini ta'minlash bo'yicha har ikkala tizim hamkorlikda amalga oshiradigan vazifalarga aniqlik kiritish masalasi atroflicha muhokama etildi. Milliy gvardiya hamda viloyat ichki ishlar idoralarining mas'ullari ishtirok etgan mana shunday yig'ilishlar sayyor tartibda markazdan olis tumanlarda ham tashkil etildi. Bir vaqtning o'zida aholi xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liq masalalar bo'yicha muhokamalar davomida atroflicha fikr yuritildi. Jizzax viloyati G'allaorol tumanida ichki ishlar xodimlari bilan hamkorlikda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'mondonligi ishtirokida va hududiy batalyonlar bo'linmalar ishtirokida bo'lib o'tadigan yig'ilishning maqsadi jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilikni oldini olishga qaratilgan barcha istiqbolli rejalarni amalda ko'rib chiqish uchun navbatdagi yig'ilish bo'lib o'tdi. Hududlarda aholi xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liq holda har bir xodim zimmasidagi vazifaning aniq va to'laqonli bajarilishiga erishish. Bu endi ichki ishlar organlari hamda Milliy gvardiya harbiy xizmatchilarining hamkorlikdagi faoliyati samarasi bo'lib qoladi.